Trend bo'lgan diademani tillo rangdan yasaymiz. Xo'p, bizga to'rtlik sim kerak bo'ladi va oltilik dur. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim. Xo'p, videoda ko'rsatilgandek davom etamiz. Ya'ni 3 ta durimizni olib birlashtiramiz va orada ozgina masofa qoldiramiz. Detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Ko'rganingizda ikkita simga o'rab chiqdim. Ya'ni boshimizni o'lchamini olib.